Sog'lom uyqu organizm uchun juda ham muhimdir. Kunduzi nima sodir bo'lishidan qat'iy nazar, kechasi vaqtida va yetarlicha uxlash lozim. Doimiy uyqusizlik natijasida kelib chiqadigan 7 asosiy xavfni e'tiboringizga havola etamiz. Organizm dam olish uchun doimiy ravishda 8-9 soatlik uyquga muhtojdir. Bundan tashqari, uyqu yetarlicha bo'lishi va chuqur uyqu fazasi iloji boricha uzoqroq bo'lishi muhimdir. Uyquning yetishmasligi nafaqat yomon kayfiyat va ishlashning pasayishiga olib keladi. Bundan tashqari, muntazam uyqusizlik sog'liqqa ham va hatto umr ko'rish davomiyligiga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi. Birinchisi, reaksiyaning pasayishi. Qanchalik uyqu kam bo'lsa, diqqatni jamlash uchun shunchalik ko'p vaqt kerak bo'ladi. Mashina haydash, mashqlar va yaxshi reaksiyani talab qiladigan boshqa mashg'ulotlar yetarlicha uxlamagan holatda pasayib boradi. Ikkinchisi, xotiraning pasayishi. Uyquning yetishmasligi yangi ma'lumotlarni eslab qolish, shuningdek xotiradan olinadigan saqlangan ma'lumotlarni o'z vaqtida olish qobiliyatiga ta'sir qiladi. Uchinchisi, immunitetning pasayishi. Uyqu paytida immun tizimi bakteriyalar va viruslarga qarshi kurashadigan sitokinlar kabi himoya moddasini ishlab chiqaradi. Kam uyqu kasallikka qarshi samarali kurashish uchun sitokinlarni yetarlicha ishlab chiqarmaydi va natijada inson betob bo'ladi. To'rtinchisi, yurak kasalligi. Yaxshi uyqu qondagi shakar darajasini, shuningdek qon bosimini nazorat qiladi. Ko'plab zamonaviy tadqiqotlar uyqusizlik natijasida insult va yurak xuruji kelib chiqishini aniqlashgan. 5-chisi, depressiya. 2017-yil 10 minglab kishi ishtirok etgan tadqiqotda shuni ko'rsatadiki, uyqusizlikdan aziyat chekayotgan odamlarda depressiya rivojlanish xavfi 5 barobar yuqori. Shu bilan birga uyqusizlik bilan kasallangan birinchi alomat hisoblanadi. 6-chisi, vazn ortishi. Uyqu qancha kam bo'lsa, metabolizmni tartibga soluvchi leptin darajasi shunchalik pasayadi va ochlik gormoni deb ataladigan grelin shunchalik yuqori bo'ladi. Bundan tashqari, yetarlicha uxlamaslik natijasida stressni yengish va nosog'lom ovqatlanish tanlash ehtimoli ko'payadi. 7-chisi, qandli diabet. Yaxshi uyqu organizmdagi glukozani qayta ishlashga yordam beradi. Yetarlicha uxlamaslik natijasida hujayralar glukozani sekinroq qayta ishlaydi va diabet xavfi sezilarli darajada ortib boradi. Bularning barchasini bartaraf qilish uchun ortiqcha sarf xarajat qilmasdan, shifokor ko'rigiga haftasiga qatnamasdan davolash yo'li mavjud. Sizga aytayotgan mahsulot hech qanday dori vositasi emas. O'simliklardan tayyorlangan organik orom yostiqchasi. Doktor Ali aromaterapiyali o'simlik yostig'i bir qator terapevtik imtiyozlarni taklif etadi. Jumladan uyqu davomiyligini yaxshilash, dam olishni rag'batlantirish, kayfiyatingizni ko'taradi va yurak urish tezligini normallashtirishga yordam beradi. Yoqimli lavanda xushbo'y ifori sizni yanada tetik his qilishingizni ta'minlaydi. Bosh miya va yurak faoliyatini yaxshilaydi. Immunitetni mustahkamlab, bosh og'rig'ini kamaytiradi. Nafas olishni yaxshilashga va uyqusizlikni bartaraf etishga va kayfiyatni ko'tarishga yordam beradi. O'simliklarning xushbo'y ifori antibakterial xususiyatga ega bo'lib, xona havosini tozalaydi va o'zidan xushbo'y ifor taratadi. Orom yostig'iga buyurtma berish uchun quyidagi raqamga qo'ng'iroq qilishingiz kifoya. Endi sizni uyqusizlik aslo bezovta qilmaydi.